22 litrmi? Nechi pul bular? 250 ming. 250 ming lekin bular ham. 30 talığı var. 320 ming. 300 320 ming, 400 ming, 450 ming, 600 ming, 1 million shunaqasiga turadi. Bu katta toshqozon nechi pul? Durali ming. 1,5 million. 1,5 million ekan. 100 ming, 100 ming farq qilib ketaverar ekan litrga. Bu necha litrli? 250. 250 litrli. Farqlari shunday ekan, shu litriga qarab arzon qimmat bo'lib ketaverar ekan. O'choqlarimiz nechi pul komplekt? Komplekt 450 ming. Komplekt 450 ming ekan. 20 litrlar bu, ha? 30 litrlar. Bu 20 ming. 450 ming. 450 ming. Buchi Bunisi 16 litr, 400 ming. 400 ming. 8 litr, komplekt 350 ming. 350 ming chugun ekan. Flagalarchi? 250 ming. Katta 250 ming. 250 ming ekan shu flagalar. Bitta rezinka qo'yasiz. Ha, bunisiniki bor ekan. 350 ming degani kattasi. Rezinkasi. Boklar nechi pul?